O'rtoqlar, klinikada yarim kechasi qolib ketdik. Nimagaligini sababini hozir aytaman. Hindiston klinikalarida kelganlar bilishadi, vipsga qilish juda ham bir uzoq vaqt talab qiladi, uzoq vaqt oladi. Ya'ni kasallarga ruxsat berishlik jarayoni biroz uzoqroq. Nimaga desalaringiz, bu yerda dokumentatsiyaga juda ham qattiq qaraladi. Shuning uchun ertalab patsientga, bemorga bugun senga ruxsat beramiz, narsalarni yig'ishtir deyiladi, lekin mana hozir soat o'sha 10 ga qarab ketyapti. O'sha bemor hali ham vipsga qilingani yo'q. Bu boshqa bemor, biz xonani kutyapmiz. Shuning uchun o'rtoqlar, mana shunaqa holat Hindiston klinikalarida oddiy holatligini tushunib kelsalaringiz, ertaga o'zlaringizga qiyin bo'lmaydi. Nimaga biz vaqtimizni cho'zishyapti, nimaga bunaqa e'tiborsizlik qilishyapti degan gap so'zlar bo'lmasligi uchun mana shu informatsiyani o'zinglar uchun bilib qo'yganlaringiz yaxshi. Biz Fortis klinikasida miya jarrohligi bo'yicha kelganmiz. Kuzatib boringlar, like bosib qo'yinglar. Hindistonga kelmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, jo'natib qo'yinglar, saqlab qo'yinglar. Bir kun albatta kerak bo'ladi. Rahmat.